Agar bitta obyekt yiliga 120 million so'm daromad keltirsa, bu qanchalik foydali loyiha bo'ladi? Navbatdagi obyektimiz Qarshi shahrida joylashgan Markaziy bank binosi. Ushbu obyektga umumiy quvvati 80 kW bo'lgan on-grid turkumidagi quyosh elektr stansiyasini o'rnatib berdik. Mazkur stansiya oyiga o'rtacha 10 megawatt, yiliga esa 120 megawatt elektr energiyasi ishlab chiqarishi rejalashtirilgan. Hozirgi elektr energiya narxlari bilan hisoblaganda, ushbu quyosh fotoelektr stansiyasi yiliga o'rtacha 120 million so'm daromad keltiradi. Loyihada quyosh panellari bozorda yetakchi hisoblanuvchi 625 wattlik ikki tomonlama elektr energiyasi ishlab chiqaradigan Jinko Solar quyosh panellaridan foydalandik. Ushbu obyektimizda Huawei invertorlar o'rnatilgan. 100 kWli invertor bu quyosh panellarini kamida 10 yil davomida barqaror ishlashini ta'minlaydi. Agar siz ham elektr xarajatlarini kamaytirib, uzoq muddatli foyda olishni istasangiz, quyosh stansiyasi aynan siz uchun. Buyurtma berish va batafsil ma'lumotlarni olish uchun hoziroq bizga murojaat qiling. Bunday loyihalar va real natijalarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq sahifamizga obuna bo'ling.